New York yıl. Oh my god, Anas. Let's go. Jigarlar, hali statistika bo'yicha biz hali biror marta yutqazganimiz yo'q ekanmiz. Akbalaga hali bir o'yin ham yutgan yo'q bizni bir bratan. Endi yutmasak ham bu yerga mavo poshsho jigarlar. Let's go. Oz inimiz yutgan ekanlar Shoidxonni. Let's go. Maksimum ekran qilamiz. Maksimum New York. New York. Bahram Dursunov. Oh my god, Azamat. Oh my god, Azamat oğa, New York. Maksimum ekranguri, maksimum like'larni yemay chiqarlar. Davlat 537 rahmat, Bahram Dursunov rahmat oğa. Statistika bo'yicha hali biz biror marta yutqazganimiz yo'q bu insonga. Hali yutqazganimiz yo'q. Endiga yutqazmasa bu yerga mollo poshsho. Sizlarni qo'llab-quvvatlashinglar bilan biz yutkelyapmiz jigarlarim. Yo mayo. Let's go jigarlar, let's go. Maksimum ekran quramiz. Kimdir kelib tarafga. Maksimum ekran quramiz jigarlar, maksimum. Maksimum. Tursun Chikov rahmat. Nuriddin. Mana shu birinchi raundni oldik. Oxiriga qaraymiz o'g'illar, oxiriga. Oxirgi sekundlarga qarab o'ynaymiz. Oxirgi sekundlarga. Vatan uchun ko'ksim xalqim. Bahram Tursun Chikov. Uni desa shamolday uchqur samanim. Bor bo'lsam chamanimdir, o'lsam kafanim. So'ng o'yin. Mangu berdi